Kengen benim maşinasını korsatı ötemiz. Taş görünüşü ekleten müzik. Taş görünüşü de çıkanak özgürtüş kırtılmayan. 2021 yıl Kengen benim aradan kutusuna kaydı. 2022 yıl 11. ay. Yani 2023 yıl özgürtüsünün kırtılmayan Kengen benim taş görünüşü adı. Lekin içki salonu ise eşi zor ideal olatı desem. Birinci yolu farasıge. Bu haberden farası bir eti lupa. Bir eti ledler yonadı. Bir eti power rotin çalışken. Maşinamızın özüge juda ham chiroyli turgan, ushbu yerda zeleni pasvetkalar hamda e'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu joylar ham ochilgan, changan BMW mashinamizni oldingilar esa yashil palasasi boshdan oxirgacha edi. Ko'rinishlari mana ko'rib turingizdek, Spark bilan bir xil Sparkdan ko'ra daliy kattaroq mashinamizni bagaj qismi. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari yangi chunki mashinamiz hozirgi kunda sotuvda tayyor, yangi bespravi holatda. Bizde turibdi. Maşinamız balonu 175-60R15 yumshoq diskga balon o'rnatilgan ushbu maşinamızda. Maşinamız neç kilometrede yuradi desizlar, hozirgi kunda ushbu maşinamız 320 km masofani bosib o'tyapti, kichik kunda esa 200 km masofani bosib o'tib beradi. Changan maşinamızın orqa ko'rinishlarini ko'rib turibsiz. Orqalari ham oldingiga qaraganda ancha aqlli, ancha sifatli. İşlengen. Orkası da parknonikleri mevcut, yani sensör datçikleri. Lekin şu maşinamızda bir tane nakası var. Zatni kamera o varıp da 2021 yıllarda full paysası zatni kamera vardı. Bunun üstü varken bagajın açısını şu videoda knopkası mevcut. Knopkasını açalım, bagaj sırası kurtarıladı. Maşinamızda orka bagajdan başladı. İçki salonu keyin o'tam, chunki salon juda ham o'zgarish ketdi bu mashinada. 1.5 kvt zarrachigi hamda nasosi, yelimi va boshqa funksiyalari mavjud. Bagajni yopishim uchun shunday holatda yopamiz. Ben start. Bagajimiz yopildi. E'tibor bering, ushbu tepa qismida ham to'g'ri ishlatganda, ya'ni orqadagi maşinalar için ancak kolay kurtulgan. Maşinamızın kalıtı. Aziz sizler kütletken payet yetki geldi. Endi ise maşinamızın içki salonuya tashrif buyuramız. İçki salonuya tashrif buyurganımızda özünüz gözünüzde koyup tursun. Bet aşıp kalsın yumuşak plastikten faydalanırken hamda rangları ham özgeçe rang. Oq, malyushni rang hamda siyah kök rangdan faydalanırken aynalar bartaraf ham elektrotsiki shopper tomon avto, ya'ni o'zi ko'tarib o'zi tushiradi. Mashinamizga ichki qismiga kirib kelishdan oldin biz sidinalarga baho beramiz. Sidinalari ham terlatmaydigan stomni fini, ya'ni ko'k rangda foydalanilgan. Oq ranglari ham mavjud tepa qismlarda, ya'ni bu odamni umuman terlatmaydi. Salonga o'tirib oldik ushbu mashinamizni. Bu ushbu joydan mashinamizni bakovlarni likropka qilsak bo'ladi, suni ovoz chiqarib qo'ysak bo'ladi, o'chirib qo'ysak bo'ladi hamda faralarini likropka 5 xil funksiyada ishlaydi fara likropkalari. Azizlar, ushbu mashinani xarid qiladigan bo'lsangiz, bemalol mazza qilib minib kelsangiz bo'ladi. Rulimiz ham juda ham o'zgartirishgan, oldinglar qora rul, qora tablo. Ko'p joyi qora edi, plastmassa edi, lekin hozirgi paytda changan o'zini ustida takomillashgan, ancha rivojlangan. Rullari multirol, musiqani o'zgartirsa bo'ladi hamda boshqa funksiyalarni ham bajarsa bo'ladi ushbu mashinamizda. Bu monitor, ikki xil monitor bo'ladi. Hozirgi kunda oldingi paytlarsiz hal boshqacha edi, bunisi esa o'zgacha tablo. Hamda mashinamizda climate control funksiyalari mavjud. E'tibor bergansiz, bo'yetlari hech qanaqa knopkalik emas, sensor barcha tugmachalari akalar. Eng qizig'i bo'yetlari ham o'zgacha rangda, och havo rang hamda tonli sinli ranglardan foydalanilgan. Skorsi keladigan bo'lsa, skorsi bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa yursa, mashinamizni joydan qo'zg'aladi. Bu esa urushnoy to'rimizda, mashinamizda
bu etlerini ham etib bergan bo'lsanglar, juda ham chiroyli qilib ishlangan, changan bembet. Bardachoqlari ham ancha keng qilingan oldinga qaraganda. Tablolari juda ham ideal, tomlariga keladigan bo'lsak, bir ko'rasa changan o'ziga mos dizayn oppoq biron bir basamlarda bu yerda faralarni ishlatish uchun joylari mavjud. Patologlari mana oppoq. Orqa saloniga keyin o'tamiz. Hozir endi bo'lib sizlarga mashinamizning yonish holati haqida biroz tushuntirib beramiz. Nima deysizlarga? Mashinamiz kalitda. Ushbu joyda mana kalit tutqamiz. Mashinamizni kalitini tutib oldik. Qo'ygandan keyin tormoz ketgan holatda yondiramiz. Mashinam yondi. Azizlar ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq rullari. Nima deyapti? Voy voy, bu mashinani mingandan keyin tushkun kelmay qoldi. O'ta yumshoq. Bunaqa bilmadim. O'ta zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mashinamizni birinchi e'tibor qaratamiz. Tablo o'zgargan. Bu tomonda siz qilayotgan tezlik rasxodlari ko'rsatilsa, bu tomonda rasxodlar ko'rsatiladi, ya'ni tezlanishini ko'rsatib beradi. Bu tomonda esa bu necha kilovat rasxod qilayotganingizni ko'rsatib beradi hamda tormoz tepganingizda bu yoq pastga tushadi. Ya'ni siz rekuperatsiya rejimi bor. Tormoz tepganda mashina zaryadga oladi. Mana rasxodni qaranglar. 0 bo'lyapti, mana ko'rganingizdek. Endi bo'lmay qoldi, rasxod ketyapti mashina. Bu mashinamizda bu yerda balonlarni holatini ko'rsatib beradi. Bu joyda musiqalar, boshqa narsalar kichik bo'ladi. Bu yerda kichik monitori bor. Kichik monitorda konditsionerlarni, palajenerlarni o'zgartira olasiz. Bu yerda boshqa funksiyalar mavjud ekan mashinamizda. Hamda mashinamizda bu yerda stakanchik, ya'ni suv qo'ygani joylari mavjud. Bu yerda esa USB port hamda qurilka mavjud mashinamizda. Signallar spark tashdi. Orqa signallarni ham bir ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mashinamiz lekin yonib turibdi. Hali o'chirganim yo'q. Mana mashina rullari o'ta vasi desa ham bo'laradi. Juda yumshoq. Xo'p, mashinamiz orqa qismini ko'rsatib o'tamiz endi. Orqa qismida ham ko'k rangda hamda maloshin rangda foydalangan elektrokozgular. Salon qismi mana orqalari ham juda ham chiroyli remenlar har bir yo'lovchi uchun. Bunisi yotmaydi ekan. Ashkalari bir xil, elektromobilni eng yoqqan joyi mana shu yerda do'mpali joy bo'lmaydi. O'rtada o'tirgan odam ham qiynalmasdan bemalol keta oladi. Azizlar, ushbu mashinani sizlarga yoqqan bo'lsa, hozir faralarini yoqib ko'rsatamiz. Faralarni yoqdik. Mana, mashinamiz faralarni yoqildi. Mana orqalarini ham ko'rsatyapmiz. Faralar yonib turibdi, tormoz tepganda yana ham yarqirashadi, pavrotlar shu joyda yonyapti. Hozir pavrotlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozir pavrotlarni ko'rasizlar, agar vasi butlari har bittasi adenli bo'rtib chiqqan. Bu mashinamizda faralar ancha-muncha kuymaydi. Negaki deganda ularga LED lampochka. Xudo xolasi ushbu mashinani test drive qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, like va shuni unutmanglar.